Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida eng so'nggi yangiliklari bilan Football Time kanali. Futbol olamida yangiliklar ko'p va biz sizga ushbu yangiliklarni yetkazishda davom etamiz. Agar siz eng so'nggi futbol xabarlaridan boxabar bo'lishni istasangiz, u holda bizning kanalimizga obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Ushbu video ommalashishi uchun bir dona likingizni ayamaysiz degan umiddamiz. Biz siz azizlar uchun sifatli videolar tayyorlashimizda biz uchun katta motivatsiya bo'ladi. Barchasini bajargan obunachilarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirgan holda biz videoni boshladik. Zinedine Zidane Paris bilan munosabatlari yomonlashgani sababli Real Madridga qayta olmaydi. Fransiyalik mutaxassis Zinedine Zidane munosabatlari keskinlashgan Florentino Perez prezidentligi davrida Realga qaytishga umid qila olmasa kerak. Bu haqda RMC Sport xabar bermoqda. Manba xabarga ko'ra, Fransiya terma jamoasidagi ish masalasidagi muvaffaqiyatsizlikdan so'ng Zidane Realga qaytishni istadi, biroq u boshqa ish izlashga to'g'ri keladi. Real Madridning hozirgi bosh murabbiyi Carlo Ancelotti bo'lib, u bu lavozimga aynan Zidane o'rniga tayinlangandi. Bosh murabbiy sifatida Zidane Real bilan 3 marta Chempionlar Ligasida, 2 marta Ispaniya chempioni bo'lgan. Mutaxassisning Madrid klubini tark etishi 2021-yilning 27-mayida ma'lum bo'lgan edi. O'shandan beri Zidane murabbiylikka qaytmadi. Real Madrid Zidane yuqori saviyada ishlagan yagona klub hisoblanadi. Bazı bir klientlerimizde 18 kilo geçen efekt bulgan. Bu kapsuldan içkenimde semiz odamın tanası osilib ketadi. Bizi spor içkenden keken deyişkende yok. Cüden yaş efekt verdi. Tana tortili. Yani hem yoş erişke muhafak ayak oldu. Eyoller, erkeler, kızlar, yigitler. Eğer o zaman hoşçu bu seleriyiz. Bazılar ki bana şu kapsuldan tavsiye kılaman. Ben 13 kiloya azdım. Bunu uzun da sınadım. Bana yana alışkı kelim şu kapsuldan. Bir oyda eng kamida 12 kilo gacha vazn tashlaysan, metro gacha dastavkamiz bespulatni. Savdo magazinidan. Jasurbek Jaloliddinov Osiyoda yil ramziy jamoasiga kiritildi. Xalqaro futbol tarixi va statistikasi federatsiyasi 20 yoshli futbolchilar orasida Osiyoda yil ramziy terma jamoasini tuzdi. E'tiborlisi, hamyurtimiz Jasurbek Jaloliddinov ham ushbu ramziy jamoaga kiritilgan. Roma muxlislari o'z futbolchisi haqida haqoratomuz banner ko'tarishdi. Nikola Zaniola Roma'da o'ynashdan va hatto mashg'ulot o'tkazishdan ham bosh tortdi. Bu haqda Jose Mourinho shanba kungi matbuot anjumanida gapirdi. Shu bilan birga yarim himoyachi xohishiga qaramay qishki transfer oynasi oxirgacha klubni tark etmasligi kutilmoqda. Zaniolaning xatti-harakatlari nafaqat klubni, balki muxlislarni ham g'azablantirdi. Rimdagi joylardan birida ular 23 yoshli futbolchiga qarshi tajovuzkor banner osib qo'yishdi. Xoin va shani yo'q deyilgan bannerda. Avvalroq italiyalik hujumchi agar klubda qolsa, mavsum oxirigacha jamoadan chetlatilishi mumkinligi haqida xabar berilgandi. Real Madrid menga xiyonat qildi. Real Madrid himoyachisi Nacho Fernandes klub rahbariyatidan xafa bo'lib qoldi. Diario AS nashrining xabar berishicha, ispaniyalik futbolchi klubni unga xiyonat qilganlikda ayblamoqda. Nacho'ning bunday fikrga kelishi transferlar bilan bog'liq. Real Madrid yil davomida ikkita markaziy himoyachi Antonio Rudiger va David Alavani erkin agent sifatida jamoaga qo'shib oldi. 11 yil jamoaga mehnati singan Nacho klub rahbariyati uning xizmatlarini inobatga olib, ko'proq o'yin amaliyot berish orqali o'zini mukofotlashini kutgan. Lekin murabbiylar stabi bunday yo'l tutmadi. Nacho'ning amaldagi shartnomasi mavsum oxirida tugaydi. Futbolchi klubi bilan hamkorlikni davom ettirmoqchi emas. Eldor Shomurodovning Spetsiyadagi debyutini qachon ko'ramiz? Nihoyat Eldor Shomurodovning Romadan Spetsiyaga transfer rasman e'lon qilindi. Barcha manbalar bu transferni tasdiqlab, o'z axborotlarini ham tarqatib ulgurdi. O'zbek hujumchi Liguriyaga kelib, tibbiy ko'rikdan o'tganidan keyin Spetsiya bilan shartnoma imzoladi. Ushbu kelishuv Lega Serie A saytida rasman qayd etildi. Unga ko'ra, Shomurodov yangi klubida 2023-yilning 30-iyungacha to'p tepada, Spetsiyada hujumchi keyinchalik transfer qilish huquqi yo'q deb axborot tarqatdi Forza Roma info sayti. Spetsiya joriy mavsumda A seriyadagi joyini saqlab qolish uchun kurashga majbur bo'lmoqda. Chempionatning 23 turdan so'ng Luka Gotti shogirdlari xavfli hudud chegarasi, ya'ni 17-o'rinda turibdi. Jamoa hisobida 18 ochko bor. Klub rahbariyati qishki transferlar vaqtida tarkibni kuchaytirishga qaror qildi. Unga ko'ra, himoya chap qanotiga AQShning Arlanda jamoasidan portugaliyalik Joao Moutinho, markazga Venetsiyadan
Pshemislav Vishensky yarim himoya chizig'iga Spaldan, Salvatore Esposito Sloveniyadan, Mura jamoasidan Tio Tsipot Fiorentinadan, Shimon Jurkovskiy hujumchiga Latviyaning Valmieresidan Raymond Krolis olib kelindi. Lekin bosh murabbiy Luka Godi mutasaddilardan asosiy hujumchi sifatida Eldor Shomurodovni olib kelishni talab qilgan, chunki jamoani murakkab vaziyatdan olib chiqish uchun tajribali forwardga ehtiyoj bor. Spetsiya faoliyatini yoritib boruvchi Siddetella Spetsiya sayti bu masalaga alohida e'tibor qaratib, Eldor Shomurodov haqidagi quyidagi faktlarni keltirib o'tdi. Eldor Spetsiyada o'zi doim o'ynaydigan 14-raqamni tanladi. Bu futbolchi Mashal klubi tarbiyalanuvchisi hisoblanadi. Bu jamoa tarkibida O'zbekiston yuqori divizionida 18 yoshligida debyut qilgan. 2015-yil Bunyodkorga o'tdi. O'zbekiston chempionatida 59 uchrashuvda 14 gol urdi. 2017-yil Rossiyaning Rasul klubiga o'tishi hujumchi uchun katta yutuq bo'ldi. Premier Ligadagi 18 gol Italiya jamoalarining e'tiborini tortdi. 2020-yil Genuaga ko'chib o'tgan Genuaning A seriyadagi joyini saqlab qolishda muhim rol o'ynadi. Keyingi bosqich Roma bo'ldi, lekin bu mavsum unga imkoniyat berilmadi. Endi Luka Godi jismonan baquvvat, tezkor, havodagi kurashlarda kuchli, hujumning har qanday nuqtasida o'ynay oladigan mukammal forwardga ega bo'ldi deb yozdi Citadelli Spezia sayti. Transfer ishlari yakunlandi. Shomurodov yangi jamoasiga qo'shildi. Endi o'zbek futbolchi Italiyadagi 3-chi jamoasidagi debyutini qachon nishonlashi ko'pchilikni qiziqtirmoqda. Spezia A seriyadagi navbatdagi uchrashuvini 5 fevral kuni o'tkazadi. Shu kuni Luka Godi shogirdlari chempionatning 5 qadami Napoli'ni qabul qiladi. Eldorning Spetsiyadagi debyuti aynan mana shu kuchli raqibga qarshi bo'lishi kutilmoqda. Chunki Spetsiyaning asosiy to'purari Mbala Nzola jarohat olib safdan chiqqan. Eldor Shomurodov oldida darrov o'yinga qo'shilib ketish vazifasi turibdi, chunki o'rta miyona jamoa yarim mavsum uchun 1.5 million euro to'lagan futbolchini zaxirada olib o'tirish uchun olmagani aniq. Demak, 5 fevral kuni kutamiz. Shu kuni Eldor yangi jamoasidagi gollar sonini ochishdan umidvormiz va nima bo'lganda ham Eldor Shomurodov ushbu jamoada o'zini ko'rsatadi va jamoaga yordam beradi va eng muhimi Romaga kim ekanligini bildirib qo'yadi.